Assalomu alaykum do'stlar. Bu Sherdilzodaning navbatdagi vlogi. Xudo xolasa biz butun do'stlarimiz, oilalarimiz bilan, ota-onalarimiz, bu safar do'stlarimiz bilan Sharm el-Sheyxga yo'l oldik. Muncha alim Artikovich. Kayfiyatlar qalay? Juda a'lo. Что ждете от Шарм эль-Шейха, ракет? Сказочного? Сказочного. Шарм эль-Шейх, пирамиды, фараоны, бечми елды, тарых. Бех соп шкур. Друзья, видео мы знакомимся с вами.